Navbatdagi mashinamiz Damas bo'ldi. Akalar, yili necha, aka? Yili necha? Mana, internetga qo'yib yuboramiz, aka, internetda sotib yuboramiz. 2001. Kraskalari? Bor. Kraskalari bor. Texnik holatlari, motor, ходовой, motor yog' расход qilmaydimi? Motor jicha tutayapti. Motorcha tutayapti. Aha. Ходовой larida chipcha ishi bor. Xo'p, salon holatlari ko'rishlar ham mumkin. Чехол lari yaxshi, o'rta holatda ekan. Yili 2001 dedingiz? 2001. Metan, a? Metan. Balonlar o'rta holatda, haydasa bo'ladi. Puli qanaqa, aka? Puli hozir, pul zarur, naqd puli borga 1200 ga berib yuboraveramiz. Mana, 1200 dollarga Damas. Dokumentchi, генеральный beramizmi? Генеральный beriladi. Генеральный beriladi. O'zingiz noming'izdami yo tirikchilikmi? Gendamiz. Genda. Yaqinda gendan gen bor, olib ketaveradi. Olib ketaveradi. Telefon nomeringizni ayting. 97lik. 97lik. 504. 504. 0024. 0024. Ekranda raqamlar qoldirib, yana pulingiz naqd bo'lsa, 1200 ga bugun berib yuboramiz. Bozoringiz bersin, aka. Buni yili necha? 2012. 2012, ana, oq цвет da. Motorlari qanaqa? Yo расход qiladimi, qilmaydimi? Yo'q, motor hamma yog'i zo'r. Texnik holatlari zo'r. Ходовой lari? Ходовой lari, ishi yo'q. Коробка мост da ovozi yo'q edi. Мост ovozi yo'q. Xo'p, salon holatlari. Salonlari ham, mana, ko'rishlaringiz mumkin. Mana, balonlari ham o'rta holatda. Bemalol haydasa bo'laveradi. Xo'p, mana, salonlari. Чехол larni xohlasalar almashtirasizlar, xohlasalar yursa bo'laveradi. 2004 dedingiz yilini? 2012. 2012-yil. Metan. Metan. Benzinga yuradi. Benzinga ham yuraveradi. Xo'p, puli qanaqa deyapsiz? 3000 deyapmiz. 3000 2000 kami puli bor. borga 2 oy ajralib ham qilib beraveraman. Aha. 2000 ga mana variant qilib beraveradi. Ha, variant qilib beraveraman 2 oyga. 1000 dollarni 2 oy ichida 500 dan bersa bo'laveradi. Bo'laveradi. Bo'lib bersa ham. Bo'lib bersa ham bo'laveradi. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 95lik. 95lik. 012. 012. 85 20. 85 20. Dokument gen berilaveradi. Gen berilaveradi. O'zingiz nomingizda. O'zim nomimda. O'zlarini nomlarida. Qayerda mashinasiz? Furqat tumani Tomosha qishlog'ida. Bo'laveradi. Ekranda raqamlar qoldirdik. Aka, bozoringiz bersin. Hormang, aka. Yili nechi ekan buni? 99-yil. 99-yil. Kraskalari? Asist qo'yilgan. Asist qilib yuborilgan. Xo'p, texnik holatlari qanaqa? Motor, коробка, ходовой, мост. Yaxshi. Мост da gul qo'yib bor xolos. Motor yog' расход qilmaydi. Balonlari ham, mana, o'rta holatda, bemalol haydasa bo'laveradi. Metan, a, aka? Metan. Benzinga ham yuradi. Tirikchilikmi, dehqonchilikmi? Dehqonchilik, o'zingiz nomingizda. Nechi pul deyapsiz, aka? 2000 deyapmiz. 2000 kami bor. Генеральный berilaveradi. Endi hamma dokument. Любой dokument bo'laveradi. Ana, salon holatlari o'rta holatda. Ya, salonlarni ko'rishlaring mumkin. Чехол lar olasizlar, haydayverasizlar, olasizlar, almashtirib yuborasizlar. Xo'p. Yilini aytdi-ya, 99, 99-yil. Nomeringizni ayting, aka. 94lik. 448. 448. 44 05. 44 05. Ekranda raqamlar qoldirdi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 2000 dan chipcha kami bor. Dokumentlar любой bo'laveradi, генеральный. Bozoringiz bersin, aka. Xo'p, navbatdagi Damasimiz. Damas kimdan ekan, Damas? Kimdan bu? Sizdanmi, aka? Qo'yib yuboramiz internetga. Qaysi biri? Ikkovi ham o'zingizdan. Yili nechi? 2001. 2001. Oqi, mana, 2001-yil. Texnik holatlari qanaqa, aka? Motor, коробка, мост, Zo'r, мост lar tinch. Yog' расход qilmaydimi? Yo'q. Xo'p, balonlari o'rta holatda. Balonlari ko'rsatib bering. O'rta holatda, bemalol haydasa bo'laveradi. Salonlarni ham ko'rsating, mana. Salonlari ham yaxshi holatda, o'rta holatda. Xo'p, puli qanaqa deyapsiz, aka? 26 million kami bor. Yen chiqadi. 26 million kami bor, gen qilinadi. Aha. Xo'p, bunisi ham sizdan. 2005. 2005-yil. Buni kraskalari qanaqa? Kraska bor, 30% bor. 30% kraska bor. Aha. Buni texnik holatlari, motori, ходовой, коробка? Zo'r, ozgina xiyol avaz chiqadi nimasi bor. Мост da bor. Мост da. Ko'p bas. Ko'p pastroq ovozi bor. Aha. Salon holatlari, mana, o'zlaring ko'raverasizlar. O'rta holatda. Olib haydasa bo'ladi. Balonlari ham mana yaxshi holatda ekan, a bunisi. Bemalol minib almashtirib olsa bo'laveradi. Xo'p, puli qanaqa aka buni? 28 million o'tib Bu beramiz. 28 million kami bor. Bunga ham генеральный доверенность qilinaverish bo'ladi. Yetmaganiga 1-2 oy sabr ham qilaveramiz. Ha, pullar yetmay qolsa 1-2 oy Beshta выбор bor yana. Зазор ham qo'yib beraveradilar. 5 ta yana bor bundan tashqari. Простой da men beshta bor. Telefon nomeringiz? 97lik 97lik 418 418 44 44 74. 44 74. Ekranda raqamlar qoldirdik, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin. Hormang aka. Assalomu alaykum. Yili nechi ekan buni? YouTube'da sotib yuboramiz ana. 2006-yil. Краска lari qanaqa? 15% краска si bor. Texnik motor, ходовой, коробка ishi yo'q. Motor yog' расход qilmaydi. Balonlari o'rta holatda. Xo'p, salonlarni ko'rishlar mumkin. Salonlari ham o'rta holatda, mana yaxshi. Xohlasalar чехол ni almashtirib yuborasizlar, xohlasalar yursa bo'laveradi. Xo'p. Metan ekan, a? Metallari bor. Nimada yurganmi? Kirada yurganmi? Yo'q, bog'da yurgan. Bog'da yurilgan. Dehqon. Dehqonni o'zidan. Puli qanaqa? 2700 o'tib beraman. 2700 kam bor. Dokumentlar генеральный Xohlagani bo'laveradi. Bo'laveradi. Dokumentda muammo yo'q. Telefon nomeringiz? Telefon nomerimiz 93lik 93lik 544 544 59 52. 59 52. Ekranda raqamlar qoldirdik. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin. Bormi ekan? Yili nechi? 2011. 2011. Internetda sotib yuboramiz. Chunki 2011. Краска lari qanaqa? Rossiyasi atta-batta bedni o'zgarganmiz. Atta-batta bor. Motorlari, коробка lari, Zo'r. Motor yog' расход qilmaydi. Mo'slicha ovozi bor. Ходовой lari Ходовой lari zo'r bor. Yaxshi holatda. Balonlari yaxshi holatda. Xo'p, tirikchilik, dehqonchilik? Tirikchilik. Mana salonlari ham yaxshi holatda, чехол lar olib bemalol kiraga chiqsangiz ham bo'laveradi. Yili necha dedingiz? 11. 2011. Dokumentlar qilinaveradi, генеральный доверенность любой bo'laveradi. Puli qanaqa? 3,5 ming kam bor. 3,5 ming kami bor. Telefon nomeringiz? 94lik 94lik 760 760 43 77. 43 77. Ekranda raqamlar qoldirdik, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ukaxon, bozoringiz bersin. Ha, navbatdagi oq damasimiz aka, ormi? Arzonidan deng. Bozor. Eng arzoni. Bunaqa bozorda bunaqa narxda yo'q. 99-yil. Полный краска. Boshimda ortmasin. Aha. Полный краска ekan ana. Ha. Mashina bir ravni benzinda yurib turibdi. Benzinda yuradi. 0,5 million sarimlar yurgizib qo'ydik. Metani ham bor. Metani ham bor. Metani ham bor, benzinda ham mana 1,5 million расход li yurg'izib berishdi. Benzinda ham yuraverar ekan ana. Gaz yo'q-u. Salonlarni ko'rishlar ham mumkin mana. Чехол lar xohlasalar almashtirasizlar, xohlasalar yuraverasizlar. Balonlar ham o'rta holatda. Puli qanaqa bo'pti mana? 1100 dollar oxiri. 1100 ga berib yuboriladi. Oxiri. Minggachi? Yo'q, o'zi 1000 ga olindi, 100 dollar sarflarni 1100 ga beramiz. 1100 ga beradi. Keyin chiqadi. Telefon nomeringiz? 90lik 90lik 309 309 70 36. 70 36. Ekranda raqamlar qoldirdik, aloqaga chiqaverasizlar. Eski mashina kerak bo'lsa, aloqaga chiqsa, 4 ta 5 ta bor. Ha, mana shunaqa 1000 dollar, 1100, 1,5 atrofida mashinalar bor. Bozoringiz bersin aka. Xo'p, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Xo'p, hormang aka. Yili nechi ekan? 2004. Краска lari? Краска si bor. Albatta bor. Internetda sotib yuboramiz aka. Xo'p. Motorlari yog' расход qiladimi, qilmaydimi? Yog' расход qilmaydi. Коробка da ovozi? Коробка lari yaxshi holatda. Ovozi yo'q a коробка da? Yo'q. Aha. Ходовой larichi? Yaxshi. Mana salonlar ko'ryapsizlar. Salonlari ham yaxshi holatda, ja unaqa urinib ketmagan, yomon emas. Чехол lari ham yangi qilib bergan shekilli. Balonlari o'rta holatda, yaxshi holatda. Haydasa bo'laveradi. Puli qanaqa? 1900 dan tushib beramiz. 1900 dan tushib beriladi. Ген beriladimi? Beriladi. Dokumentda muammosi yo'q. 1900 dan tushib beriladi. Telefon nomeringiz? 99lik 99lik 151 151 50 95. 50 95. Ekranda raqamlar qoldirdik, aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin. Kimdan ekan bu? Yili nechi, aka? 2009. Internetda sotib yuboramiz, aka. 2009, kraskalari 30%cha bor. Bor. Aha. Motorlari yo'q. Texnik holati yaxshi. Xo'p, salonlarni ko'rsatingchi. Salonlari mana o'rta holatda, chexollari jicha urinib qolibdi. Xohlasalar ham almashtirsalar ham bo'ladi. Yurgan kilometrlari mana 834 ming yurgan. Puli qanaqa, aka, buni? 3200 dan o'tib beriladi. 13 ballonda. Dokumentlar muammosi yo'q, gen berilaveradi. Gen ham berilaveradi. Telefon nomeringiz nechi, aka? 91lik. 91lik. 115. 115. 80 88. 80 88. Ekranda raqamlar qoldirdik, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin. Xo'p. Navbatdagi Damas, buni qo'yaylikmi, aka? Sizlardanmi, aka, bu? Internetga qo'yamiz. Hormanglar. Assalomu alaykum. Yili nechi, aka? 2021. Xo'p. Motor, ходовой, коробка aybi yo'q, yog' rasxod qilmaydi. Aha. Benzinda, gazda yuraveradi. Ha, u hozir benzinda chopyapti. Gaz yo'q. Salonlari mana yaxshi holatda. Chexollari yo'q ekan, chexol qilib olasizlar. Olasangiz bo'lmasa yaxshi holatda turibdi ekan. Ballonlari ham mana yaxshi holatda ekan. Puli qanaqa, aka, buni? 5,5 ming kami bor. Generalni beramizmi? Yo'q, bu firma nomi, putyovka beraveramiz. Ha, putyovka berilaveradi. Bekorga u generalnidan ham arzon. Ha. Putyovka berilaveradi. Telefon nomeringiz, aka? 90 70lik. 70lik. 019. 019. 63 69. 63 69. Ekranda raqamlar qoldirdik, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, putyovka оформление bo'laveradi. Akamizdan ekan. Aka, bozoringiz bersin. Xo'p, navbatdagi mashinamiz ana Nexia 1. Yili nechi ekan, aka, Nexia 1da? 2008. 2008, kraskalari? Kraskalari bor. Albatta bor endi. Xo'p, Polniy emas, kraskasi bor. Suyagi butun. Suvay butun. Salonni ko'rsataylikchi, yana salon holatlarini ham bitta ko'raylik. Salonlari ham mana yaxshi holatda turibdi ekan, chexollari ham joyida. Salonlari yaxshi. Ballonlari ham yaxshi holatda. Bemalol haydasa bo'laveradi, ballonlar. Yangi, yo metan a? Ha, metallari bor. Motorlarni ishi yo'q, yog' rasxod qilmaydi. Ходовой lari joyida. O'rtacha. Ha, Sipchi ishi bormi ходовой larni? Ha, yengil ishi bor, unaqa страшный. Yurgani qancha endi? Yurganiga qaramabman. Puli qancha? 2800 dan tushib beriladi. Xo'p, motor holatlari. Motorlari mana toza holatda turibdi. Yog' rasxod qilmaydi motori. Generalni beramizmi? Beradi. Generalni beriladi. Xo'p, keyingisi ham sizdan. Qorasi. Nexia 2 ekan. Bu qanaqa? 2009. 2009. Qizilamiz 2. Suyagi butun. Suyagi butun mashina. Kraskalari bor albatida. Ha, bir 30-40% bor. 30-40%, 50% ham bor. Xo'p, motorlari Motorlari yog' yemaydi. Yog' yemaydi. Ходовой lari Yengil ishi bor bunda ходовой. Ходовой da ishi bor. Mana salonlarni ko'rishlar mumkin. Salonlari xohlasalar almashtirasiz. Chexollarni bo'lmasa minsa bo'laveradi. Polilari ichida nima bo'lib qolibdi. Xo'p, metan a? Ha, metali bor. Benzinda ham yuradi. Ha. Generalni berilaveradi. Generalni ham beriladi. Puli qancha buni? 2700. Kami bor. Generalni любой bo'laveradi. Xo'p, Spark. 2015. Metallari bor ekan. Yurgani qancha buni? 255. 255 ming. Motorlari yog' rasxod qilmaydi. Yo'q. Ходовой lari qanaqa? Bu ham ходовой da ishi bor. Ходовой da ishi bor. Salonlari, salonlarni ko'rishlaring mumkin. O'rta yaxshi holatda, chexollari ham yaxshi, polilari yaxshi turibdi. Ballonlari ham yaxshi ekan, a? Ballonlari ham yaxshi holatda. Mashina metan. Краска? Краска si bir 50% bor bunda. 50% краска si bor. Puli-chi? Puli 4800 dan tushib beramiz. 4800 dan kam bor. Генеральный любой документ bo'laveradi. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 97 lik 418 418 17 13. 17 13. Ekranda raqamlarni qoldirdik. Shu uchov mashina o'zingizdan, a? Spark, ikkita Nexia akamiz o'zlaridan bemalol aloqaga chiqib savdolassalar bo'laveradi. Bozoringiz bersin, aka. Sog' bo'linglar.